Bismillahirrahmanirrahim. O'zlaringizga ma'lum, o'tgan yili ham sizlarning muborak bu jami masjidingizda oxirgi tarovihni oxirgi kunida birga bo'lgan edik. Ana o'shanda ham ruhiy tarbiya mavzusi ma'nosida mo'min musulmon banda poklanishi lozim bo'lgan qalb xastaliklaridan biri bo'lmuş hasad to'g'risida suhbat o'tkazgan edik. Bu yil o'sha suhbatlarni Alloh taoloning yordami ila davom ettirdik. Birinchi poklanish deb aytilgan juzni tugatib, ikkinchi tiklanish deb atalgan juzni boshladik. Bunda poklangan mu'minning poklangan qalbiga qanday sifatlarni joylashtirish va shu bilan mu'min musulmonlik shaxsiyatini tiklashni yo'llarini o'rgandik. Bu borada ko'pgina ijobiy sifatlarni o'zimiz o'rganib mujassam qilish va uni qalbimizga joylab maqom darajasiga ko'tarish ishlarini o'rgandik. Aytdikki, maqom deganda bir sifat insonni qalbiga joylashib doimiy tarzda faoliyat oboradigan holatga chiqishi. Agar bir kun, ikki kun, bir oy, uch oy, bir yildan keyin yo'qolib qoladigan bo'lsa, u hol bo'ladi. Lekin shu sifat doimiy insonni ajralmas qismiga, ichki dunyosini ajralmas qismiga aylanib qoldi. Buni maqom deyiladi. Ana shu maqom tursa, uni ishga tushish joyi kelsa, o'zidan o'zi ishga tushib ketaveradi. Egasi qiylanib qayerda qoldi ekin deb izlamaydi. Nima qilsinmakin deb o'ylamaydi. Ana uni ichki dunyosini ajralmas qismiga aylanib qolgan ana shu maqom ishga tushadigan hodisa insonni hayotida yuz bersa o'zidan o'zi ishlab ketaveradi. Sabr qilish holati paydo bo'lsa sabri o'zidan o'zi ishlab ketaveradi. Saxiylik qilish holati kelsa saxiyligi o'zidan o'zi tutib ketaveradi. Uni kitob ochib varaqlab domladan borib so'rab yoki boshqa qo'shimcha harakat qilishga hojat yo'q. Ana shu demak maqomlardan bir qanchasini bugun mana bugungacha bo'lgan 28 suhbatda ba'zilarda shularni o'rgandik. Bugun ana shu maqomlardan bizni kitobimizda tiklanish deb olgan nom olgan qismida so'nggi maqom solihlik maqomiga yetib keldik. Hozir Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda bu ishni bizga oson va yengil qilishini tilagan holimizda shu suhbatni boshlaymiz va Alloh subhanahu va taolo buni hammamizga manfaatli qilishini so'rab so'z boshlaymiz. Solihlik so'zi lug'atda buzuqlikni teskarisi. Arab tili lug'at izohli lug'at kitoblarida shuni aytilgan. Solihlik buzuqlikni teskarisi. Bizda buzuqlikni teskarisi tuzuklik deb tilimizda shunaqa o'rganib qolganmiz. Lekin tuzuk so'zi bizda solihlik so'zini quvvatchalik quvvatga ega emas. Birovni holini so'rasa tuzuk desa uncha yaxshi emas degan ma'no chiqadi. Ya yomon bo'lib shikoyatga ham o'rin yo'g'u, lekin o'zim o'ylagancha yaxshi emas degan ma'no chiqadi tuzuk so'zidan. Ana shu e'tibordan men bir qancha muddat shu solihlik so'ziga basmaka bas keladigan, teng keladigan o'zimizda tilimizdagi ba'zi bir so'zlarni qo'yib o'ylanib ko'rdimda, oxiri yetuklik so'zi to'g'ri kelar ekan degan xulosaga keldim. Ana biz solihlik so'zini o'zimizni tilimizda bir so'z bilan ag'daradigan bo'lsak, yetuklik desak xato qilmagan bo'lamiz. Ana shu solihlik so'zini ruhiy tarbiya ustozlari ta'riflaridan o'rganganimizda mana shu so'z haqiqatdan to'g'ri ekan degan xulosaga keldim masalan. Ba'zi bir ulamolar solihlik nima? Ta'rif qilaylikchi desa aytadilarki, solihlik hidoyatda sobit qadam bo'lish. Qisqa ta'rif.
hidoyatda sobit qadam bo'lish, ya'niki Alloh subhanahu va taoloning hidoyatida, islom hidoyatida, Qur'on hidoyatida, sunnat shariat hidoyatida sobit qadam bo'lish, ya'ni doim shunda yurish. Boshqa bir ta'rifda aytiladiki, solihlik shariat ko'rsatmalari bo'yicha va aql taqozo qilgan go'zal ishlarni o'ziga lozim tutishni solihlik deyiladi. Ana bu yerda biroz kengroq. Shariat ko'rsatmalariga aql taqozosi ham qo'shilgan. Ana buni solihlik deb ataladi, deyishadi. Boshqa bir ta'riflarda solihlik moddiy ma'nodagi go'zallik, yetuklik, chiroylilik emas, balki ma'naviy jihatdan diyonat va odob axloq sohasidagi yetuklikdir deyiladi. Ba'zi bir ulamolarimiz solih inson deganda kimni tushunamiz deb savol qo'yadilar-da, o'zlari javob berib, solih inson deganimiz undan buzuqlik sodir bo'lmagan, katta gunohlarni qilmagan, kichiklarida bardavom bo'lmagan, el-yurt ichida sharmanda bo'lmagan, shariatni, buyruqlarini bajarmaslik bilan tanilmagan, xalqni ichida yolg'onchiligi oshkor bo'lmagan, to'g'ri yurib, to'g'ri turgan insonni solih inson deymiz, deyishadi. Ana solihlik, solih inson mana shu ma'noda lug'at va ulamolar ta'rifida ta'riflangan ekan. Ba'zi ta'riflar, albatta hammasi emas. Qur'oni Karimda solih so'zi juda ko'p ishlatilgan. Turli sohalarga, turli ma'nolarga, turli demak narsalarga ishlatilgan. Eng oliy maqomda ishlatilgani iymon so'zini o'rniga ishlatilgan deydi ulamolarimiz. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Jannati adnin allati yadkhulunaha va man salaha min abaihim va azvajihim va zurriyatihim. Ya'ni mu'min musulmon yetib kishilar shunday kishilarki, ular adn jannatlariga kirurlar va ular bilan birga solih bo'lgan ota-onalari, jufti halollari va zurriyotlari ham kirur. Demak, mana shu yerda mo'min bo'lganni o'rniga solih bo'lganni ishlatyapti deydi. Demak, bir vaqtlarda, bir maqomlarda solihlik so'zi mo'minlik, salohiyat so'zi iymon ma'nosida Qur'oni Karimda ishlatilgan ekan. Ana undan keyin boshqasi kelaveradi. Qator kelaveradi. Solihlik payg'ambarlarni maqomlaridan hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni suralaridan birida 4 oyatda 18 ta payg'ambar alayhissalotu vassalomlarning nomlarini birma-bir zikr qilib turib, oxirida kullum minas solihin degan. Ana shularning hammasi solihlardandir. Ya'ni payg'ambarlarning yetuklik maqomini ham solihlik deyar ekan. Ba'zi bir payg'ambarlarni alohida o'zlarini zikr qilib turib ham solihlik sifatini bergan. Misol uchun Ibrohim alayhissalomni. Innahu minas solihin degan Ibrohim alayhissalomning sifatlarini aytib turib, oxiriga kelganda albatta u zot solih bandalardandir. Alloh subhanahu va taolo Davud alayhissalomning ahli oliga xitob qilib, i'malu solihan. Ya ali Davuda i'malu solihan. Ya ayyuhar rusulu kulu mimma razaqnakum tayyiban va'malu solihan deydi Alloh taolo. Ey payg'ambarlar, hammalariga biz sizlarga rizq qilib kelgan narsalarni poklaridan yenglar va solih amal qilinglar. Ya'ni payg'ambarlarning hammalariga mana shu solih amal qilish Alloh taolo tomonidan amr bo'lmoqda.
Payg'ambarlarni ahli saloh kishilar deb isbotlanmoqda. Ularni yolg'iz holida ham, hammasini ham mana shu tarzda aytilyapti. Demak, solih bo'lish, yetuk banda bo'lish ana shunday buyuk bir sharafli ish ekan. Solih bo'lishlik bu dunyoda baxt, saodat keltirishi ochiq-oydin Qur'oni Karimning oyatlarida qayta-qayta aytilgan. Qayta-qayta aytilgan. Man amila solihan min zakarin va unsa la nuhyiyannahu hayatan tayyibatan deydi Alloh taolo. Erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, kim bo'lsa bo'lsin, amali solih qilsa biz ularni bu dunyoda tayyib hayot, yaxshi hayot, barakotli hayot kechirtirib qo'yamiz. Va oxiratda demak yana mukofotlarini oladi solihliklari, yetuk bo'lganliklari, shariatda sobit qadam bo'lganliklari, axloq odoblari go'zal bo'lib solihlik sifatini olganliklarini mukofotiga. Ana bu dunyoda solihlik, solihlik har bir banda uchun mana shu dunyoni o'zining baxtini, saodatini, barakatini, xayrini hammasini beradi. Qur'onning va'dasi shu. Doim shu narsa bo'lgan, bo'lib kelgan, bundan keyin ham bo'ladi. Solihlik shunday barakotli narsaki, agar solih odam o'tib ketsa ham, uni o'limidan keyin ham solihligi, yetukligi foydasini berib turadi. O'zi vafot etib ketdi. Dafn bo'lib ketdi. Chiridi, tuproqqa qorildi. Lekin solihlik sifati o'zini ortidan qolganlarga ham foyda berib turar ekan. Buni Musa alayhissalom bilan solih banda qissasida aytiladi. Xizr alayhissalom, lekin Qur'onda solih banda degan. Qarang, bu yerda ham solih banda kelyapti. Ana shunda Musa alayhissalom bilan solih banda Xizr alayhissalom sayohat qilib, oxiri bir qishloqqa yetishib boradi. Yetib borib, qishloq ahlidan biz musofirmiz, horidik, charchadik, och qoldik, bizni mehmon qilinglar desa, sizlarga beradigan narsamiz yo'q deydi ular. Qabul qilishmaydi. Mehmon qilishmaydi. Shunda ular farishon hol bo'lib shaharni chetiga chiqib o'tirishadi. Horigan, charchagan, och qolgan, uni ustiga eng yomoni haligi odamlar beodoblik qilishdi, ularni ruhini tushirishdi, odamgarchilikdan yiroqda bo'lishdi. O'tirib ikkovlari bundoq qarasa, shaharni qo'rg'on devori qishayib qopti bir qismi. Yiqiladigan bo'lib qopti. Solih banda aytdilarki, tur, mana shu devorni buzib qayta tiklab qo'yaylik deb, qishayib turgan devorni buzishdi-da, yaxshilab yana tikka qilib, yangilab urushib qo'ydi. Charchab yana kelib o'tirganda, Musa alayhissalom chidamadilar-da, qiziq odam ekansiz dedi. Ha dedi. Ha bular baxil ekan, bizni ziyofat qilishdan bosh tortishdi. Hech bo'lmasa shu devorlarini urib qo'yganimiz uchun haq so'rasangiz bo'lmasmidi? Deganda solih banda aytdi, endi dedi, sen bilan mani oramdagi aloqa nihoyasiga yetdi. Avval ikki marta shunday gap bo'lgan, bu uchinchisi endi tugadi. Ke endi men senga qilgan ishlarimni hikmatini aytib beray deb turib, avvalgi kemani teshganlari, yosh bolani o'ldirib qo'yganlarini hikmatini aytib, bu devorni baxil odamlarning devori bo'lsa ham qishayib turgani uchun qayta urib qo'yganlarini hikmatini aytdilar. Aytdilarki, bu devorlar ikkita yetim bolaniki edi. Ikkita yetim bolani devori edi. Devorni ostida ikkovlari uchun ko'mib qo'yilgan xazina bor edi. Va kana abuhuma solihan. Va ikkovlarining otasi solih, yetuk inson edi. Shuning uchun Alloh menga bu devorni urib qo'yishni buyurdi, to'kim bolalar katta bo'lib voyaga yetguncha xazinalari ochilmay tursin, o'zlari osindi. Ko'ryapsizlarmi? Qur'on shuni aytayapti.
ota o'lib ketgan, dafn bo'lgan, bolalari yetim. Lekin xazina ularga qoldirilgan tillolar, boshqalar mol-u mulk devorni ostiga ko'milgan. Devor qiyshayib qopti. Agar shu Musa alayhissalom bilan Xizr alayhissalom uni urib qo'ymasa, devor yiqilsa, xazina ochiladi-da, odamlar olib ketadi, bolalar xazinasiz, mol-mulksiz qoladi, yetimchalar. Alloh shunga Xizr alayhissalomga amr qildiki, yo'q, bu devorni urib qo'y. Bularning otasi solih odam edi. Shuni hurmatidan ularni xazinasini biz saqlab turaylik dedi. Ana ota o'lib ketsa ham bolaga uni ahli solih bo'lganligi, yetuk inson bo'lganligi, to'g'ri yurib, to'g'ri turganligi, halol pokligi, Allohning amrida yurganligini hurmatidan o'lib ketgan bo'lsa ham, ana bolalarini mulki, xazinasi Alloh taolo chora tadbirini ko'rib saqlab qo'yibdi. Uni aksi banda vafot etib u dunyoga rihlat qilgan bo'lsa ham, agar ortidan solih narsa qoldirsa, foydasi yetib boradi. Iza mat ibnu adama inqata'a anhu 'amaluhu illa an thalathin: sadaqatin jariya, ilmun yuntafa'u bihi, wa 'amal wa waladun salihun yad'u lahu. Ana bir odam o'ldi, dafn qilindi, qilayotgan amallari hammasi kesildi, to'xtadi. Namoz o'qiyotuvdi, endi o'lgani uchun o'qiyolmaydi. Roza tutayotuvdi, tutolmaydi. Haj qilayotuvdi, qilolmaydi. Zakot berayotuvdi, berolmaydi. Xayr ehson qilarida, qilolmaydi. Odamlarga xizmat qilarida, u ham to'xtadi. Hech narsa yo'q, to'xtadi, uzildi, kesildi, qoldi. Chunki o'zi amal qilolmaydi, o'ldi. Illa deydi, faqat uch narsadan egasi o'lsa ham orqasidan ishi nima savob yetib turadi. Sadaqayi joriya. Bu amali solih deyiladi buni. Solih amal, yaxshi amal. El uchun, xalq uchun, yurt uchun, jamoat uchun manfaat beradigan yaxshi bir ishni qilgan. Ana shu ishdan el, yurt, vatan, xalq, mo'min musulmonlar foydalanib turibdimi? Savobi amali solih bo'lgani uchun bu. Haligi qilgan odamga yetib turaveradi. Ikkinchisi, manfaat beradigan ilm qoldirdi. Xalq uchun, el uchun, yurt uchun, vatan uchun manfaatli bir ilmni o'rgangan edi. Shogirdlariga o'rgatdi, kitob yozdi, ilmiy kashfiyot qildi. Ana ezgulik yo'lida uni ilmi hozircha o'zi o'lib ketsa ham el, yurtga, xalqqa manfaat berib turibdi. Modomiki shu ilmi manfaat berib turar ekan, shogirdlari ishlab turar ekan, kitoblari o'qilib turar ekan, kasbiyotidan xalqqa manfaat yetib turar ekan, unga savobi borib turaveradi. Ana uchinchisi ochiq oydin aytyapti: "Valadun solihun yad'u lahu." Va ortidan solih farzand qolib duo qilib tursa yetib turadi. Qolgan farzandi ham solih ekan. Shariatni ko'rsatmasida yurar ekan, ibodatlik qilar ekan, halol ekan, pok ekan, ana otasini, onasini yo'qlab orqasidan duo qilib turar ekan, ana o'shini ham savobi yetib turar ekan. Ana o'lgan odam solih bo'lsa, orqasidan qolganga foyda berar ekan. Orqasidan qolgan solih bo'lsa, o'lganni o'ziga foyda berar ekan. Ana har taraflama foyda. Bu dunyoda ham, oxiratda ham. Xo'p, shunga o'xshash solihlikni manfaatlari har tarafdan. Mana insonni solih deyapmiz. Qilingan ishni ham solih deyapmiz. To'g'rimi? Yana solihlik to'g'risidagi hadis oyatlardan gapiradigan bo'lsak, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, خَيْرُ مَتَاعُ الدُّنْيَا الزَّوْجَةُ الصَّالِحَةُ. Bu dunyoning eng yaxshi matosi soliha, jufti halol. Boshqa bir hadisda aytadilarki, مِنْ سَعَادَةِ الْمَرْءِ الزَّوْجُ الصَّالِحُ وَالْمَسْكَنُ الصَّالِحُ وَالْجَارُ الصَّالِحُ. Insonni bu dunyodagi saodati
alomatlaridan, saodatini ta'minlovchi omillardan bittasi solih jufti halol. Solih turar joy, solih qo'shni. Demak, umid bilan nikohlanib, bir yostiqqa bosh qo'yib yashayotgan jufti haloli er bo'lsin, ayol bo'lsin, ahli solih bo'lsa, dindor bo'lsa, halol pok bo'lsa, harom xarishdan uzoq bo'lsa, demak, ana shuni o'zi erga xotin, xotinga er, demak, bu dunyoning saodati hisoblanar ekan. Haqiqatan, agar er xotinning orasida ahli solihlik bo'lmasa, nomuvofiqlik bo'lsa, urush janjal bo'lsa, u xonadan jahannamga aylanadi qoladi. Chunki har zar nafas olganda ertayu kech ikkovi birga. Shuningdek maskan. Maskan ham nihoyatda inson uchun kerak narsa. Inson bolasi o'zining xususiy maskanida o'zini erkin sezgan kabi boshqa hech qayerda seza olmaydi. Mehmonxona bo'lsa alohida, ijaraga o'tirgan bo'lsa yana musibat. Umuman yo'q bo'lsa umuman tamom. Lekin o'zini maskani bor, halol pok, o'ziniki. Ana charchasa, xorisa, asabiylashsa, ko'chadan kelsa bemalol kirib keladi. O'zini xohlagan tarzda ovuntishga yoki boshqa qilishga harakati bor. Bola chaqasi ko'nglini ko'taradi, oldiga choy qo'yadi, boshqa bo'ladi. Ana o'sha solih maskandan saodatini topadi. Solih qo'shni ham shu. Agar hamma er xotin o'zi bir-biridan yaxshi, uylari, joylari yetarli, hammasi turibdi, qo'shnisi chatoq bo'lsa kulfatda. Hali unisini taqillatadi, hali bunisini olib qochadi, hali ig'vo gap tarqatadi, xullas nima? O'sha saodatni bir tarafini uchiradi, bir tarafini yomon bir ko'ngilsiz holatga aylantiradi. Solihlikni, demak, mana shunaqa turlari ko'p, xillari ko'p. Buyuk bir maqom yetuklik ekanligini anglab yetishimiz kerak. Hazrati Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu aytadilar: "Men bir kuni tush ko'rdim. Kursam o'zim jannatda yuribman. Bir parcha ibrisim, ipakka o'xshagan matohim bor. Shu mato qo'limda qayoqqa ishora qilsam, meni o'sha yoqqa uchirib oboradi. Xursand bo'ldimda, o'g'anib kelsam tushim. Buni borib opam Hafsaga aytdim", dedilar. Hafsa onamiz Rasulullohni ayollari. Opam dedi, keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytdilar: "Ukam Abdulloh shunaqa tush ko'ribdilar. Shunda shunda bo'pti. Bir parcha ipakka o'xshagan mato qo'lida borimish. Qayoqqa ishora qilsa, uni uchirib jannatning ichida oborarimish", desa, "Albatta Abdulloh solih bandadir", deganlar. Ana o'sha solihligini tushda ko'rganligini alomati ekan. Ba'zi bir rivoyatda agar kechasi namoz o'qisa deb qo'yganlar. O'sha vaqtda namoz o'qimasalar ekanlar, yosh bola ekanlar. O'shundan keyin dedi, biror marta kechasi namoz o'qishni tark qilganim yo'q. Xo'p, mana shu ma'noda, demak, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytadilarki: "Al-hadyus solih was-samtus solih wal-iqtisadu juz'un min 25 juz'an min an-nubuwwa". Hadi solih degani insonni odob axloqlarini go'zal bo'lishi, yetuk. Yetuk hidoyatda bo'lish. Yetuk tashqi ko'rinish. Samt degani insonning tashqi ko'rinishi. Qaddi-qomati, o'zini tutishi, kiyinishi, madaniyati hammasi yetuk u ham. Ha? Hidoyati yetuk solih, tashqi ko'rinishi solih va iqtisod bo'lish deydi payg'ambarni. Payg'ambarlikni 25 juzidan bir juzdir. Demak, hadis solih, samti solih mana shunga o'xshagan buyuk bir narsa ekan. Shuning uchun siz bilan biz ham mana shu maqomlarni o'zimizga kasb qilishda harakatda bo'lishimiz kerak ekan. Xo'p. Solih amallar qiyin ahvolda qolganda vosita bo'lib foyda beradigan holatlari ham bor.
avvalgi sohbatlarimizda yomg'ir yoqqanda g'orga qochib kirib ustilarini xarsang tosh bosib g'orni og'zini bekitib qo'ygan uch odamni hikoyasini aytganmiz. O'shunda uchovlari g'orni ichida o'tirib qilgan amali solihimizni vosita qilib vasila qilib so'raylik deb duo qilishganda duo qilishlari bilan asta sekin tosh ko'chib ularga yo'l ochilib chiqib ketgan. Ya'niki amali solih ana boshiga mushkul tushganda ham vosita bo'lib odamni qutqarib qoladigan narsa ekan. Amali shu solihlik bandani solih bo'lishligi yuqori maqom ekanligi uchun at-tahiyyotida hammamiz necha marta at-tahiyyotni o'qisak va ala ibodika solihin deymiz. Ha? Ko'rdingizmi? Rasul akram alayhisolatu vasallamga salomdan keyin solih bandalarga salom. Tahiyyat. Har namozda o'qiladi. Bu buyuk maqom. Ana solih banda bo'lish uchun harakat qilish mana shunga o'xshagan narsalarda ko'zga ko'rinar ekan. Yana bunga o'xshagan juda ko'p nimalar bor. Misol uchun mana salaf solih deymiz. Salaf solih deganimiz o'tgan solih demak ajdodlarimiz degan ma'nosi. Salaf so'zi arab tilida o'tganlarga ishlatiladi. Solihni mana o'rgandik. Bizni diniy adabiyotimizda, so'zlashishimizda, kitoblarimizda salafi solih iborasi ko'p ishlatiladi. O'tgan yaxshi zotlar ma'nosini qisqartirib shu tarifda aytiladi. Demak, o'tganlardan solih bo'lganlarni eslash siz bilan bizga o'rnak, namuna. Ular o'sha salaf solihlarimiz bundoq deyilgan, salaf solihlarimiz buni qilgan deb aytiladi. Ibratli yaxshi narsalar. Mana shuni ham yaxshi tushunish kerak. Adabiyotda bor, yoziladi. Men ham shu kitoblarimda yozgan ekanman shu narsani. Lekin bir ig'vogar boshqachasiga ag'daribdi buni. Nima debdi? Imomlarga borib aytarmish. Sen yoki sizlar palonchining kitobini o'qiysizlarmi? Ha, o'qiymiz. Qanaqa? Ha, yaxshi o'qisin. Yo'q, o'qimaylar. Nimaga? U salafiy. Qayerdan bilding salafiyligini? Salaf solih deb yozib qo'yibdi-ku, dirimish. Ya'ni salafiy degani vahobiy degani. Insofsizlikni qarang. Xudodan qo'rqmaslikni qarang. Bandadan uyalmaslikni qarang. Biroq so'rayotgan yo'q, o'zi bor aytarmish. O'zi borib, shunaqa falonchining kitobini o'qimaylar, uni ichida salaf solih degan gap bor, bu salafiy ekan. Shuni uyalmasdan aytib, odamlarga borib, gap qilib ko'tarib yuribdi. Salaf solih degan hali gap, yaxshilikka chaqirish, salohiyatga chaqirish, yetuklikka chaqirish, shulardan o'rnak olish, o'shularning yaxshi gaplarini qilish, aynan o'sha vahobiylarga qarshi kurashish shu. Lekin bu noinsof, Xudodan qo'rqmagan, teskarisini aytib, bitta so'zni o'zi ma'nosini bilmas ekan, lekin birovni kitobini baholar ekan. Mana shunaqa holatlar ham bor. Alloh bunaqa holatlardan o'zi asrasin. Xo'p, solihlik. Har bir banda uchun buyuk baxt ekanligini mana ko'rib o'tdik. Yana gapirsak gap ko'p. Nihoyatda ko'p. Juda ajoyib bir narsa bu narsa. Shuning uchun biz bu narsani o'rganib o'zimizni ahli solih bandalardan bo'lish imkonimiz kelganicha harakatini qilishimiz kerak. Ana shunda inshaalloh mana shu aytib o'tirgan baxtga, saodatga, jannatga, bu dunyodagi najotga, odamlarning ichidagi obro'ga, Allohning oldidagi yuzi yorug'likka va ko'p narsalarga erishgan bo'lamiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining solih bandalaridan bo'lishimizni nasib etgan bo'lsin.